Mana ko'chatlarda barglar bitilgandan keyingi holati. Ko'chalar ancha orasi ochildi. Orasi ochilgandan keyin mana havo aylanishi yaxshilanadi. Shundan keyin ko'chatlar yaxshi etilib, qishga sovuqqa ancha chidamli holatda xudosi pishib yetiladi tanasi. Shu sababdan maklarni butab chiqyapmiz, lekin tanasiga ziyon yetgani yo'q. Mana ko'rishingiz mumkin. Ular etap-metap butalyapti. Misol uchun ko'chatlar 1 metr bo'lganda, 1,5 metr bo'lganda 3 ta dan baklari, 2 metr bo'lganda yana 2 qator baki. Hozir eng oxirgi etapida 2 metrdan o'tgandan ko'chatlar 2,5 metr, 3 metr bo'lganda odam qo'li yetguncha bo'lgan joylarda butab chiqildi. Xudo xohlasa ko'chatlarimiz oktyabr, noyabr oyidan sotuvini boshlaymiz.